Assalomu alaykum. Do'stlarim, hurmatli bo'lmoqchilari. Qarandashki bozori. Ko'pchilik so'radi, Kanareka bozori, Kanareka bozori deydi inshaalloh. Ko'piga Kanareka, Quyon, Bedena bozoridamiz. Inshaalloh hozir qo'ldan kelgancha videolarni yoritib berishga harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Kanalimizdan biroq buni qo'yasizlar, qo'ldan kelgancha bu mahsulotni yoritamiz. Bugun Islom 2024 yil 26 may hafta kuniga yakshanba, har yakshanba bozorimiz bo'lib o'tadi. Shanba deyishimman, kechirasizlar. Yakshanba kuni bo'ladi. Adres so'raganlarga Namangan viloyati, Namangan shahar RMK qush bozori. Ko'pchilik biladi, bey lokatsiyasi Telegram kanalimizda bo'ladi. Qudrat Us kanalida Telegramda lokatsiyasi bo'ladi. Xo'p, hozir bozorimiz Kanarekadan boshlaymiz. Inshaalloh Kanareka bozoridan. Narxlarni o'rtib beramiz. Real ne bo'litgan narxlar bilan. Hozir bu yerda aka hammasi nara bular? Ha, jo'jenarlar. Jo'jenarlar. Necha oylik nar bular? Dekabrga 6 oylik bular. Dekabrga 6 oylik bo'libdi o'zi. Xo'la, sayroqdami hammasi? Dubrovka deydi. Kasetchni. Kasetchni. Narx qanchadan bular? Hammasi narx bir xilmi? 450 so'mdanmiz, kami bor hammasi. Mana bu yerda qilacha. Hammasi nar farqi yo'q nar. 450 ming so'mdan farqi yo'q, shapkalarga ham boshqasi ham. 450 ming so'mdan kam bo'lib yuradi, mana shapkalarga ham zo'r. 3ta shapka, 3ta betuq bor ekan, hammasi nar bo'ladi lekin. 450 ming so'mdan kam bor aytilyapti ekan. Bozor qanchadan berdi shunda? Ha? Bozor. Bozor o'zi 250 ming, 300 ming so'rayapti. 300 ming so'mdanga eng balanti. 250 ming, 300 ming so'm savdosi bo'libdi ekan bular. Tanjoni sog'a bular. Hammasi sog'. Sog'lom. Xo'p, xolos. Bo'ldi. Tenjoni soppa sog'lom. O'zimiz akamizda tanish. Bular nomerlarni qo'yib o'tamiz. Qiziqqanlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bularda ishonarliklar uydan bor. Beraveradilar. Pulini kelishib olinsa bo'ldi. Xo'p. Ha, cho'jana. Nomerlarni ayting. Nomeringiz. 93 93 lik kodi bilan. 676 676 9455 9455. Uyda nechta bor o'z bolalar turganlardan? Hozir 150 ta kista bor hozir. 150 ta kista, jo'jalar bor ekan, mana o'zi sayrab turgan, hammasi vaqtida. Nar bo'jarlar. Aralash ekan, qiziqqan aloqaga chiqaverasizlar, uyda bor deyaptilar, xudo xolasa. Xo'p, endi qolganlarimizni sekin yoritish harakat qilamiz. O'shada PUBG bor ekan, aslanda ko'raylik endi narxlarini bilib. Hozir bu Rashan ekanda shular, hozir bularni ham ko'ramiz. Mashada bir juptanga chiroyli qushimiz bor ekan. Sotiladigan 10 mingda bular? Ha. Narxi qanchadan bularni? Mana tayyor para. Tayyor para. 1 million 700 ming. 1 million 700 ming. Ishlaganmi oldingmi bular? Ha, ishladim. Tenjoni sog'mi? Ha, sog'. Bola nishtadan chiqqan bular. 3 dona chiqqan. 3 dona birinchisiga. Sizda bir marta bola olganmi? Ha, bir marta. Bir marta ishonarli 3 ta chiqibdi. 4 tadan 3 ta yomon emas. Zo'r natija, lekin agar bu moda mana yakka nerin topolmadi. Yakka moda, u rang yeganmi? Rang yo'q, o'z rangi shuna. O'z rangi shunaqami? Ha, rangi o'zi shunaqa ekan. Bu narmi modami? Moda. Moda. Tayyor. Tayyor moda. Buni puli necha bo'l? Buni 600 mingga beraman. 600 mingga. Bo'ladi. Xo'p, mana qancha qildi narxi? Buni 1 million 200 ming qildi. 1 million 200 tavasi qo'shilsa beriladimi? Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ko'piga prosta ekan, narxi necha pul ko'piga? Qancha? 30 ming beriladi. Maladoy ekan bu? Maladoy 30 ming so'm maladoylar. Xo'p, nergisi 600 ming eng oxirgi narximi yo? Eng oxirgi. Eng oxirgi, lekin mana bunga 1 million 200 ming qo'shilsa beriladi. Shunaqami? Bo'ldi, telefon nomeri ayting. 90 kodi bilan 551 551 1120 1120 adres qayda? Qumqo'rg'on. Namangan viloyati, Namangan shahar, Lolaga yaqin Qumqo'rg'on, ko'pchilik biladi. Qiziqqan aloqaga chiqaverasizlar, nomer qoldiring, xudo xolasa. Ishonarli deganlar uchun. Xo'p, salomatlik. Xo'p, endi Kanarekani nomitral akamiz ketgan ekanlar, shunga birovlar orasiga tiqib ketdik videoni. Xo'p, mana edi Kanarekani endi ishonarliklar bor. Ravshan Azamat, Ravshan akani ko'pchilik taniydi. Ravshan Azamat Toshkentli akamizni sheriklari Namangandan Ravshan aka bor. Ular trening hammasi. Ular trening qushlar, ularda pastani shunaqa toza qushlardan bo'ladi, treninglardan. Hozir bular narxlarni toshin-toshin yoritamiz inshaalloh.
ustozlar qayda ekanlar? Ularda bugun ko'pchilik tushunmagan narsalarimni so'rab turibmiz. Sayrab yotibdi hammasi, mijjillar. Hello, Ravshan aka. Ravshan aka. Keling, endi bir narxlarni bilaylik. Assalomu alaykum. Qachonlarni kutaman va siz? Zo'msiz? Charchab o'tiribsizmi? Mana mana mana. Oksaydi, ok. Kasseta ok. Sarab yotibdi. Yulelani aytdi. O'ta ekan. Xudo xolasi zo'r. Ha, zo'r. Xo'p, bular pullari qanchadan? Bular 450 mingdan. 450 mingga o'tib beriladimi? 400 ming so'mdan sotib olamiz. 400 ming so'mdan bo'lsa berib yuboraveradi. Kasseta tushdi. Xudo xolasi, bular tenjoni so'q. Ha. Akamiz o'zlari Xudo xolasi. O'ta ekan. Ha, bu videoyimiz ko'pgina ko'rilsa, ko'pgina like yig'sa, Xudo xolasi uyga borib, uydan ham intervyu qilamiz nasib qilsa. Xudo xolasi. Xo'p. 400 ming so'mdan beriladi, tepadagicha. 800 ming. 1 yoshdan oshiradi. 1 yoshdan oshiradi. Ishlagana ular? Ha, ishlagan. Mallar necha oylik shunda? Bular 6 oylik. Bular 6 oylik. O'z chug'urashiga yib qo'yib, mana sayrab turibdi, ko'rdingiz, zo'r. 400 ming so'mdanga berib yuboramiz, deyaptilar. Telefon nomeri ayting endi. 93 lik. 912. 912. 52 22. 52 22. Xudo xolasa, akamiz. Demiroq. Qanday kelaverasizlar? Xudo xolasa, nasib qilsa, kelaverasizlar. Bozorimiz ham o'z bir joy o'rtada turadi, ichkari kirmanglar. Mashinasi tini qayda ko'rsan akamiz. Ha, ajrab turish kerak. Xo'p. Bu ham sizdanmi tevadagi? Xo'p, buni aytilgan nomerga aloqaga chiqaverasizlar, Ravshan aka ekan. Xo'p. Buni narxini chiqib olgan tevadagini. Bu monjali moda shkilu. Xo'p, mana tayyor rangli svet nolardan ko'raylik endi. Bular maza ekan. Narxini chiqib olgan bularni? Mana kimdan ekan? Egalari yo'q ekan buni monjali. Xo'p, chiqarib odam, sal kameraga o'tirib. Xotijon. Xotijonni yo'q qilganimiz yaxshi. Mana mana shunday ko'raylik, har xil narx qanchada bularni? Shapka ekan bu. Shapka ekan bu, shapka. Mana bu beto. Yo'q, beto. Bitta shapka bor aka tagidagi. Monjaldan nar bo'lsa kerak bular. Va narxini chiqib olmanglar, narmi? Qanchadan narxi? Shapka nech pul? Shapka 300 ming so'm shapka. Nara bular hammasi. Sayrab turgan, yoshiga to'lgan ekan. Tayyor, jangilas turganda jilayman. 300 ming so'mdan ekan bular. Modellar nech pul? Qaysi bir moda bu yerda? Mana-mana. Anga 200 ming so'm boshlanadi. To'g'ri. Bular moda ekan, tayyor. Ishlaganmi bular? Yo'sh, yo'sh moda. Hali yo'sh. Ishlamagan ekan. Jo'jadan endi chiqib keladimi? 5 ta ekan. Tayyor ham bor ekan mana. Qiziq qalaga oxirda nomer qoldiramiz, Xudo xolasa. Buni narxini chiqib ol. 200 mingdan kamaytirib beriladi. Bozor qanchadan berdi shunda? 150 ming so'm. Orasida savdo sotdi. 200 ming, 200 ming sotilmaydi baribir. Bu ham monjaldan narx keldi. Bular ham nar, moda nima ekan, gala qilib qo'yiladi, mollar haddan-haddan elar, mana moda bo'lishi mumkin. Oxirda nomerlarni qoldiramiz, Xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar, kerakligi bo'lsa. Telefon nomer qo'yamizmi? Telefon nomer qo'yamizmi? Shart emas ekan, ana. Shart emas, biroq qolgan oyog'ini bir aylanib chiqaylik uchun. Mana da tayyorlardan bor ekan mana ekan. Bularni biz bir ichib oldingiz buni, jupra. 270? 170 mingdan. Xo'p. Bular endi narxini bilaylik uchun bir chekkada. Aka qanchadan bo'ldi bular? 250 mingdan. Aralash. 350 ming so'm. Bular 300 bozor qanchadan berdi shunda bularga? 180 ming so'mdan sotilmayapti-da man. 180 ga qo'shilsa beriladigan variantlarda. Xo'p, bularichi? Bular nari o'shanda hammasi nari. Nari bo'ldi. Bozorda aytadi. Xo'p, qarang, bular necha oylik? 6 oylik, 5 oylik. 6 oylik, 5 oylik atrofida ekan. 6 oylik, 5 oylik, demak, chug'urab, sayroqqa kelib qolgan. Bular moda hammasi. Bular moda hammasi. Bular narxini chiqib ol. Bular 150 mingdan. 150 mingdan. Bozor qancha berdi? Narxi 150 mingdan. Bular necha oylik?
تایور مودل هم تایور مودل نارخلر سال یورپ کرده مودل یوزی شوشه بله لیمونگا مز لیمون حکه پیپل پیپل یا حکه منو حکه بیت ترکت پیپل بیت ترکت منو نارم موده من بله هم موده بله نارخ کنچه ده کیزمی بازار کنچه بیرد بله گه کیزمی مخوره تایور کنده دیما بله ایشلگن ما؟ ایشلگن هم باشه ایشلگن ایشتی ده یپ چکا بوله ایشتی ده یپ چکا یخشه تلیفون نمر قویمیز ما؟ مانیان سیزدن ما؟ 90 لی 90 لی کودو بلا تلیفون نمر لاره 690 34-32 بزی قلال اوقای چکا برسل اوقای ده؟ افسانه با آقا نمانگه شخار ده افسانه با دیسن اوگر دیگه قزق قلق نمر خولدر ده خدا خول از علاقه چه قبر ازده بونه چی پل نرخه حکه 500 می سایر آقا نقه بنا خود دی پرستو 500 می نرلن نرخ کتار لکه بیستو مودل شکل ده نه من بزار خنچه بیرده بونگه 250 می شو نرل سال کتار لکه بود 250 می سن بود که بود بلبل چی پل اگم بلبل بلبل چی کتو بیتا اولو نکتو ده من من هنگ کبیر دیدم بودن یکی لند بلیم امید از با خلاص کاغذ لند چه کدام یورت ساق کاغذ لند آرخ میشه چک کرد از هر تیمی که همه نرسه بور کرده ولی سوودیش تی سلام اوقات دونه دی سلام همه نرسه بور کرده ولی اینجا من اینا نکلر میزه باشه نه نه چوری لردم بله رنگی سواد نوله دا رنگی سواد نوله نخ نبلاه ریچه السلام علیکم نرخ نکانچ داده تی افسر بله نه بله اولی دیده تو کیوگ سیوگ بیت نرخ هایت ساق بله نه نرخ کانچ داده که بله نه از اگه سکی سن چاق بله نه یه سکی هم مسما بازار لرم دیده بود یخشه با نرخ هم وشان گرچه سال قمت رو گفتم خوب چلیم نرخ لردم بور کوب دیده من مثل چه مشله مزاحم پیر پلی گمازه که چرا ولی نه؟ چقدر میگیره؟ نرم مودا که من جالب. بله میتوشن توشن نرم مودا میشه. چقدر میگیره؟ بله نه. من چی تیر تیر بولی آلریم. و بول بولی بدنه. اون که بازار لرم زیاد کنیم بور که لی برسه. با خاله سه. برسه؟ او وقت داره سه. سیزای قایسه توگه منو مه؟ از توگه هم اسم اسم ایتا اکتیبی بود که من اولدم دو دلیل کنم اولا ایتا اکتیبی بود بله مز پیپل پیپل ویزه کرد و توشنه اسم دارن چکم توگه بلن نرخ کنچه سیزا گلنه سیزا گلنه ایت بوله دان همه بله ایگه اسکی سین دی دلیل یو؟ اینکه من بوله اولنگا Olingallar narx qanchadan bo'ldi? Ustiga bersa 1 o'raverasan, nomer qo'ysa. Ustiga bersa 1 o'raverasan olingallar. Yo o'zingiz boqasiz. Zakazga bular. Ha, zakazga ekan bular. Narxni ham aytib bo'lmaydi zakazga. Jamta narxni ham bildiraylik. Oxirda bitta nomer qo'yaylik keyin. 250 mingda sayrab turganlar, 4 turda. 250 ming so'mdan narlar sayrab turgan. O'qlar limonlar. Ha, mana o'qlar. یمانه ده لیمون بود من. منو لیمون ده 250 میلیون سوم داره که نارله. چیزی بیاریم؟ وقتی ما گناهی رو زکان لگه. بابا بیا سر بیاد. وای تلفن نمر خویم از ما وقتی میزوم ما شرط میزه. آمیره من. روله شرط میزه که وقتی نمر لگه بیاد. وقت میزه. بله رنگی لیر کوره لگه نکن نار خانچ دام لانه. 100 میلیون. ناره هم هست. نارم همه سه؟ موده می بله. بزرگ چند تا میرد بله گه؟ 250 می نداره. 250 می سوم نام بسه بیرو ارشار که بیت شاب که بوره گه؟ وگان بیت تو همه سه. اش لگه نه بله؟ یه اخشاب چکان بولن؟ خب این نار لر قایس مال دم؟ خب چه دم؟ بله نار خبر خیلی مهمه سه نه؟ نار گوشت. نار خنده چی میل مه برای چی دمینه؟ 600 می. 600 بازار کنچه میرد بونگا؟
300 ming so. Endi men qolganlarni ham bilaylik. Sabab bor aka, chiji bor aka bu yerda. Xo'p, keyin mana yerda nar, mana bu ham odammi, ikkov ham. Bu ham nar aka. Narxi nech pul buni? 500 ming. Oxirda bitta nomer qo'yamiz ha? Nomer. Nomer shart emasmi? Nimaga qiziqqanlar so'radi-ku. Xo'p. Buni narli ekan. Nomer shart emas ekan, nomer olar edi, sat bilaman. Bunda qolganlarni ko'raylik. Rahmat. Nomer borlardan ko'raylik, nomer beradigan bo'lsa, bir narxlarini bilib, xudo xolasa qo'llangancha. Bular narimaga bilan? Ha, abdani turgan hammasidan. Abdani degan hammasidan. Limonlar narxi qanchadan bularni? 250 ming. 250 ming. Bozor qancha berdi shunda bularga? 180 ming. Hamma narxi 180 ming. Limonlarga. Limon. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta da. To'rtta limon bor ekan. 180 ming so'm bo'ladi. Qomallagacha? Bunga 200 ming so'm berishdi narxi. 200 ming. Shapka 250 ming so'm o'zi beramiz. Bu yerda modami bular? Juvanalar mı? Neçe oluyor bu lan? Hani içinde koraları iki oluyor. Hani bir yeri mi oluyor? Hani yenge iken de uzun bir yeri durup da kesin mesela küçük yeri durup da bir yeri mi oluyor da. Bu malada ölen iş bu? 150 mi? 150 mi da? Hani nar mı o da acıra mı? Evet. Nar mı? Acıra bu kadar hemen. Ve de bitti yakın ha. Bu yan nar mı? Ha bu nar. Katta nar mı? Bu yan Çoğuluyum kola, okuyum. Ha, bir malo da başka. Çoğuluyum kola. Dünya 150 gibi. 150 gibi. Valla... 100 bin. Güven eşkili mi bula? Bula bir şey yok, malo da öyle. 100 bin sonunda ne kadar bula? Bozor kançada mı yırtındı bula başlığı? 80 bin daha birisi. Mallaka 80 bin daha. Hakka bula bir şey çatışka. Bula toza senden hiç bilin. Narmoda mı bu oyunda cüp? Narmoda, 800 bin. 800 bin. Bozor kança verdi bula gel? 550 ve 600 lira. 550 ve 600 lira orası da soldası bakan bir ilme kan. Oğlum nereden sizden ha bakan? Abi ama. Oğlum bana... Mıramırça? Bu 300 bin son, bakayım. Nar mı bu? Nar. 300 bin son, en okurken nar kan. O zor kança verdi bunga? Bunga verişim yani. Hele soldası bulmadı mı? Böyle moda mı şundan? Böyle moda. Moda. Böyle Maladyo'dan indi çıktı mı? Çıkış ekip top. Bitta o'tda da ishlab qo'g'al ishlamaganda. Bular narxi qanchada? 120 ming. 120 ming. Bittasi bu ishlagan. Buni narxini aytdi. Hop endi buni bilaylik, buni oxir bitta nomer qo'yamiz. Xo'p, xolasa. Bular narxi qanchada? 650 ming. 650 ming so'mda. Donaga 200 ming. Donaga 200 ming. Xo'p, bular necha oyli? 5 oy to'ra. 5 oy to'ra. Bular rang yeganmi? Rang yegan bo'ladi. 5 oylik, 4 oylik ekan. Aralashar bilan nar moda. Ha, bu ham nar moda. Ha, moda bitta ekandan shu qolsa ekan. 5 dona moda qolib 12 ta. Ha, 5 dona moda qolib 12 tadan. Bular hammasi nar ekan. Xo'p, telefon nomeri ayting. 94. 94. 496. 496. 1997. Adres qayda? Chorsu savani ko'chasi. Chorsu, Namangan viloyati, Namangan shahar Chorsuning o'zida. Samarqand ko'cha deyiladi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Bu yerda bir bor, mana sayra turibdi-ku mana xudo xolasa. Shamar charla sayra o'tibdi. Modalar narx sal tushib, narlar ko'tarilib qoldi-da narxi. Shuning hisobiga bozor misol bo'ladi. Aka, bu sizlarga necha pul? Sizga bu? Egalar yo'qmi? Egalar yo'q ekan, bu modaga narxi kelmadi yo'q. Bundan chekka degan. Bular har doimgidan 500 ming bilan 600 ming orasidagi shularimiz bular postoyanniy. Shunaqa deylar, 500 bilan 600 orasidagi shular. Bular nomerlari shart emas. Xo'p, aytilgan nomerlar qoldirib, xudo xolasa aloqaga chiqsan-a, yengillatib berishadi. Xudo xolasa bozorimizda odam yetarli bo'lib turibdi, navbat. Bozorda odam ko'p. Xudo xolasa kelaverasizlar.